Qo'shimcha starteri. Ha. Ha. Bo'ldi. Qadrli obunachilar, o'z o'rnida o'shani aytib ketaylikchi, yuqoridagi bo'lgan holat xuddi shu predominantdan bo'lgan. Xo'p, bu qarshilik 10lik, oldingi ushlaganimiz 20lik, 30lik, o'sha 30lik bilan 10lik joy almashsa yoki kuyib qolgan paytda shu holatdagida oldingida svichelarga suv kelib, mashina qaynab, yo'lda qolib ketib, motor qisib, bir qati kuyib, gizalashilib, har xil holatlar, noxush holatlar yuzaga keladi. Agar sizlar Matiz avtomobil bo'lsa, xuddi shu joydagi predominantni ko'rib, tekshirib olishingizni tavsiya qilamiz. Shu ikkinchidagi predominant diffuzorniki, shu ventilyatorniki 30likdan pasti yaxshi ishlamay qoladi. Shuning uchun 30lik qo'yishni tavsiya etamiz. Qadrli obunachilar, nimaiki so'raydigan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qolding, albatta like bosib, qo'llab-quvvatlashni yodingizdan ko'tarilmasin. Sog' bo'ling qadrli obunachilar.